Assalomu alaykum. Bizga 7 ot kuchlik motobloklarimiz keldi. Narxini 2 million 650 ming qilib beramiz. Frezeri, puligi bor. Mana bu drabilkalarimiz keldi. 4,5 kilovatlik, 6,5 kilovatlik. Mis отмотка, alyumin отмотка. Narxini 2 milliondan qilib beramiz. O'zbekistonda barcha joyiga доставка qilib beramiz kelishilgan holda. Mana бетономешалка larimiz bor. 160 litrlik. Buni narxini 2 million qilib beramiz. Va bunisi 250 litrlik бетономешалка. Bunisi narxini 3 million 400 ming qilib beramiz. Bunisi mana 230 litrlik 3 million 200 ming so'm qilib beramiz. Keyin bizga mana yangi Anjan pechkalarimiz keldi. Mana bo'yi 1.5 ligi 1 million 200 ming so'mdan оптом olganlarga undan ham arzon qilib beramiz. Soni cheklanmagan miqdorda bor. Sifatlariga garantiya. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Qurilish uchun barcha kerakli mahsulotlar bor. Mana nomerlarimiz. Gaz ballonlarimiz bor mana 390 ming so'mdan. Qozon, o'choq, sement, shpaklovka, suv bochkalar mana 20 litrdan boshlab 4 tonnagacha bor. Barcha razmerlardan bor. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Доставка qilib chiqarib beramiz. Rahmat hammaga.